bir juda ham chiroyli qiz bo'lar edi. U qiz qaysi bolani sevsa, o'sha bola vafot etar edi. Vaholanki u shahardan shaharga ko'chib yurar edi, sababi bitta shaharda har xil odamlar bilan aloqa qila olmas edi. Va shu zaynda u bizning maktabimizga keldi. Hamma bolalar uning chiroyi haqida gapirar edi. Ammo shubhali edi. Men esa undan birozgina cho'chidim. Negadir unda qandaydir sitara bor, ammo aqldan ozdiruvchi chiroy. Lol, sen menga juda ham yoqasan. Qanday? Bu so'zlardan keyin men unga bog'lanib qolgan edim. Uni sevib qolgan edim. O'zimni o'g'nashga harakat qilardim, ammo negadir u o'ziga rom etar edi. Kunlardan bir kun uni basseyn yonida o'tmoqchi bo'ldim, ammo negadir u qarshilik qildi. Yo'q Bilol, sen hali ulgurasan. Ha, to'g'ri Shahzoda, to'g'ri aytasan. U mening qo'limdan mahkam ushladi. Bilol azizim, menga qara. Senda men uchun kerakli bo'lgan ajoyib narsa bor. Bu sening qoning, tushunyapsanmi? Sening qoning. Shahzoda, sen ahmoq bo'lganmisan? Bu nima deganing? Tushunmadim. Ha, balkim ahmoqdirman, ammo butun maktabning bolalari ichida sening qoning eng mazalisi. Tushunyapsanmi, ahmoq Bilol? Menga faqat sening qoning kerak. Faqatgina 1 litr xolos. Men o'rnimdan Mening shubham to'g'ri chiqqan edi. Men esa u yerdan qochdim. La'nati, bu yoqqa ket. Men Shahzoda Uni bo'lgan voqeadan so'ng militsiyaga topshirdim. So'ngra telefon qildim militsiyachilarga. Ular esa menga shunday javob berdi. Uni qamoqxonaga olib keldik va u bir jinoyatchiga tashlanib, uning qonini so'ray boshladi. U psixopat va aqldan ozgan deya javob berdi. U shunday deb baqirmoqda, tinmay. Sevgilim Bilol, qayerdasan? Menga sening qoning kerak. militsiya Xodimlari olib ketayotganida militsiya xodimlariga qarab shunday dedi: "Ahmoq, Men albatta bu yerdan chiqib ketaman. Men uchun bu yerdan chiqish chot emas. Tashqariga chiqqanimda hammangiz javob berasiz. Ayniqsa Bilol, sen qoning bilan."